Hammaga assalomu alaykum, jigarlar. Rio bilan mana 7-kunni ham boshlab oldik. Ancha qushni xarakterlar kirib qoldi. Qanotlarni qaranglar, qop-qora bo'lib qolgan. Ertangi patlar ham chiqib ketsa kerak. Kechasi bilan bu qushchamiz xurrak otib chiqdi. Videoni oxirida videosini qo'yaman. Endi buni vaznini o'lchaymiz. Bugun ham o'zgarish bo'ldimi? Oy, oyog'ini ezib qo'ydi. Uzr, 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 uzr. Uzr, uzr. Qarang, mana sekingina qo'yamiz, vaznini o'lchaymiz. 159 kilogram. Yomon emas, o'sish bor. O'sish bor, jigarlar. Lekin bitta narsani aytib qo'yay, jigarlar. Hammaga kattakon rahmat. Zo'r поддержка qilyapsizlar, jigarlar. Layk bosib, komment yozib, hammaga от души rahmat deb qo'ying. Rahmat deb qo'ying.